aqchakool fuqarolar yig'ini hududida joylashgan ellikqala tumani maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli birinchi sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti tumanning eng namunali maktabgacha ta'lim tashkilotlaridan biri hisoblanib bog'chada barcha chora tadbirlar o'z vaqtida sifatli tashkil qilinib kelinmoqda yurtimizda ayni kunlarda kuzning sovuq va yomg'irli ob havosi hukm surib qish fasli eshik qoqmoqda bog'chalarning issiq xonalarida mashg'ulotlarda qatnashishlari uchun esa bog'chada uchta qozonxona o'z vaqtida barcha talablarga mos tarzda ta'mirlanib zarur jihozlar bilan ta'minlanganligi sababli o'z vaqtida isitish tizimi yo'lga qo'yildi hozirda bolalar issiq xonalarda mashg'ulotlarda faol ishtirok qilmoqda shuningdek dam olish xonalari ham issiq keng shinam yorug' barcha qulayliklarga ega mashg'ulot xonalarida bir yuz yetmish to'rt nafar bolajonlar maktabga tayyorlan bu bog'cha faoliyatini boshlaganligiga ko'p yillar bo'lgan va bu yerda maktabga tayyorlangan bolajonlar eng bilimli eng ilg'or fikrlashi teran bo'lishadi aynan shu jihat bilan ham boshqa bog'chalardan ushbu birinchi sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti ajralib turadi bolalarni yosh guruhlarga taqsimlashda har bir guruhga faqat bir xil yoshdagi bolalarni tanlash va shunga qarab ta'lim tarbiya jarayonini tashkil etish bolalarning har xil faoliyat bilan shug'ullanishlari va bir birlari bilan muloqotga kirisha olishlari uchun zarur bo'lgan muhit ham yaratilgan har bir yosh guruhlarda bolalarni jamoatchilik ruhida tarbiyalash va ularning har tomonlama rivojlanishini ta'minlash fikrlash qobiliyatini kengaytirish maqsadida mashg'ulotlar samarali tashkil qilingan mashg'ulotlar zamonaviy va ilg'or texnologiyalardan foydalangan holda o'tkazilib bolalarning aqlan rivojlanishi uchun zarur bo'lgan mashqlar olib boriladi o'rta guruhlarda narsa buyum va oziq ovqat mahsulotlarini farqlash iste'mol qilayotgan oziq ovqatlar tarkibida qanday vitaminlar borligi va uning foydalari haqida bolalarga tushunarli tarzda o'rgatiladi bunda esa o'yinchoqlardan va qog'oz qalamlardan foydalaniladi bolajonlar o'zlarining sevimli meva sabzavotlarining rasmlarini chizib ular haqida tarbiyachi opajonlardan ma'lumotlar olishadi tarbiyachilar ham har bir tarbiyalanuvchi bilan alohida ishlagan holda ularga puxta bilim berishadi bu esa albatta bolajonlarning yoshligidan boshlab bilim olish bilan bir qatorda ularning mavzuga doir ma'lumotlar berilishi ularning keng fikrlar olishiga xizmat qiladi bog'cha mashg'ulot xonalarida tashkil qilingan bolalarga xos bezaklar bog'chaga har kuni tashrif buyuruvchi bolajonlarning ko'nglini shod qilishi shubhasiz tasvirlarimizda ko'rib turganingizdek bu yerda ertamiz egalari hisoblamish, bugunimiz erkalarining yaxshi ta'lim tarbiya olishlari har tomonlama komil va barkamol shaxs bo'lib voyaga yetishlari uchun barcha qulayliklar yaratilgan zero farzandlarimiz jamiyatda qanday inson bo'lib shakllanishi kelajak hayotga ke, dadil qadamlar bilan kirib borishi ularning bugungi kunda qanday shart sharoitlarda ta'lim tarbiya olishi bilan o'z Бәй богылдар